Azizlar, ko'rayotganinglardek, rahmatli Mubina qizchamiz kabi bir xil og'ir dardga chalingan Sabina qizchamiz judayam shirin. Этап i birinchi jarayoni boshlangan. Biz Mubina qizchani qutqara olmadik, lekin Sabina qizchani hayotini saqlab qolsak bo'ladi. Hozirda bularda bir nechta kasallik yuraklarda bor va biz darhol срочный operatsiya qilishimiz kerak. Nafas olishlariga e'tibor bering, bu yurak bilan o'pkani to'liq yaxshi ishlamayotganligini sababi. Bolani qo'llari ko'karishi, oyoqlari ko'karishi, lablari ko'karishi boshlagan. Sababi yurak уже o'z faoliyatini ishlab qilib berolmayapti. Biz bitta qizchani yo'qotdik. Bu qizchani yo'qotishni xohlamaymiz. Mani ko'rayotgan hammanglardan iltimos qilib so'raydigan narsam, shu videoga bir dona layk bosib qo'ying. Hech bo'lmasa 10 ta insonga tarqatib qo'ying. Videoni bitta story qo'ying. Qarang, man bloger emasman, 10 mingta, mingta odamim yo'q demang. 10 ta dona odamingiz bo'lsa ham, hech bo'lmasa shu story qo'ying, o'shalarga tarqating. Bu qizchani hayotini saqlab qolsak bo'ladi. Bitta qizchani juda kech qilingan operatsiyani deb biz yo'qotdik. Hozir darhol tez operatsiya qilishimiz kerak. Atigi 48 soatgina vaqtimiz bor. Hammanglardan iltimos qilib so'rayman. Kurashaylik. Bitta qizchani hayotini saqlab qolaylik. Endigina 3 yoshda. Shunaqa shirin qizcha yurak kasalligini eng og'ir darajasini birinchi этап i. Har bir jarayonni har doimgidek hisobot qilib sizlarga taqdim qilib, etib hammasini qo'yib berib ko'rsatamiz. Faqat befarq bo'lmang. Oxirigacha biz kurashamiz. Siz yonimizda turib bering. Agar kartalar blok bo'lib qolsa, boshqa kartalarga harakat qiling. Aldanib qolmang, profil faqatgina Abdulboriy Umarov profilida videolar qo'yiladi. Alloh bilan gaplashish iloji bo'lganda, Allohga nima degan bo'lardingiz? Shu qizim dardiga shifo bersin, bo'ldi. Boshqa hech nima so'ramayman. Yana bitta narsa so'rayman. Ona uchun eng katta yo'qotish bu nima bo'lishi mumkin?